Joriy yil 27-avgust kuni Navoiyshunos olim, shoir va yozuvchi Akrom Malik ozodlikka chiqarilgan haqida xabar qilgan edi. U 2016-yilning iyul oyida qamoqqa olingan. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 159-moddasi hamda 244-moddasi bilan ayblanib, 6 yilga ozodlikdan mahrum qilingan edi. Akrom Malik qamoqda ilmiy va badiiy ijod bilan mashg'ul bo'ldi. Uning qalamiga mansub jangchi, xalqa kabi qissalari, qalbning ichidagi nur risolasi va bir necha she'rlari ijtimoiy tarmoqlarda jamoatchilikka yetib bordi. O'zbekiston mustaqilligining 29 yilligi munosabati bilan bir guruh mahkumlar qatorida Akrom Malik ham afv etildi. Biz ijodiy jamoamiz bilan Akrom Malik xonadonida bo'lib, u bilan qisqa intervyu uyushtirdik. Assalomu alaykum. Akrom aka, avvalo muborak bo'lsin. Og'ir kunlar, sinovli kunlar ortda qolgani rost bo'lsin. Endi o'sha o'tgan 4 yillik baribir qanaqadir rejalarni, umrni bir sarsxobiga turtki bo'lgani aniq. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu. Avvalo Human Us portaliga hamda shu portalni jonkuyar jurnalistlarga, sizga shaxsan yo'qlaganingiz uchun, e'tibor qaratganingiz uchun o'zimni samimiy rahmatlarni aytaman. Endi savolga keladigan bo'lsak, men buni bu 4 yillikdagi xulosalarni, tajribalarni o'zimning hayotimda juda katta o'rin tutdi deb o'ylayman inshaalloh. Shunaqa deb o'ylayman. Albatta bu hamma kerakli bo'lgan inson zotiga bir mu'min musulmonga zarur bo'lgan barcha tushunchalarni ber deb ayta olmayman, lekin muhim o'rni bor. Chunki 4 yil avvalgi holatimdan hozirgi holatim keskin farq qiladi, alhamdulillah. Hayotga jiddiy qarashni o'rgatdi. Vaqtni qadrlashni o'rgatdi. Hayotda aniq maqsad bilan harakat qilishni o'rgatdi bu 4 yil. Ba'zida qamoq haqida, qamoq bergan saboqlar haqida gapirsam, ayrim do'stlarimizning nazdida qamoqni targ'ib qilayotgan qiyofada ko'rinyapmiz. Aslida unday emas. Hech kimga hech qachon zinhor va zinhor bu o'tkazilgan, boshdan o'tgan og'ir kunlarni hech kimga hech qachon ravo ko'rmayman va tavsiya ham qilmayman. Lekin bir mu'min ularoq Allohning taqdirida hikmat izlash, o'sha hikmatni hayotdagi ma'naviy kuch-quvvat manbayiga aylantirish bizni vazifamiz. Chunki Alloh taolo hech bir sinovni bejiz bermaydi. Endi hayotni juda qisqaligini his qildim. Bu birinchi bir nuqtasi va shuni oqibatida hayotimni yillarini hattoki Allohdan yordam so'rab 30 yil umrim qoldimi, 20 yil qoldimi, 10 yil qoldimi men bilmayman. Balki hozir ehtimol u payoniga yetib qolish mumkin. Lekin mana shu muddatda Allohning oldiga yorug' yuz bilan borish savoli, mas'uliyati birlamchi o'ringa chiqdi. Va ilm o'zimni qaysi darajada ekanligini anglab yetdim. Hali hech narsa bilmasligimni, naqadar johil ekanimni, naqadar zaifligimni men tushundim. Va yana ham ko'proq o'rganishim kerakligini, hikmat ahllarini, ilm ahllarini muxlisi bo'lishim kerakligini his qildim. Ularga katta adab, katta odob, katta hurmat, ehtirom ko'rsatish kerakligini bildim. Va har qanday yutuq, har qanday g'alaba, har qanday inson hayotidagi yaxshilik bu odob bilan, axloq bilan, hikmat bilan qo'lga kiritilishini bildim. O'tgan ajdodlarimizga hurmat, shu zamondosh bo'lgan ulamolarimizga, taqvo egalariga hurmat ko'rsatish va umuman barcha yaxshi insonlarga hurmat ko'rsatish, chin dildan ularga ixlos bilan munosabatda bo'lish bizga ko'p narsani o'rgatar ekan. Chunki ular biz yurmoqchi bo'lgan yo'llarni bosib o'tishgan, biz xohlayotgan yaxshi natijalarga erishgan. Bu birinchi tomoni. Va yana bir shunga qo'shimcha qilib aytishim kerakki, deylik 40 yoshimgacha yoki 50 yoshimgacha tinimsiz o'qib o'rganishim kerakligini his qildim. Ya'ni bu fundamental ilm olish. Yoki tizimli ravishda fundamental ilmga ega bo'lish.
yoki bazaga ega bo'lish yoki bazani shakllantirish deng. Poydevor yaratish. Ana shundan keyin umrbod biz o'rganamiz. Lekin o'sha men bir hazil qilib yaqinda bir do'stimga aytdimki, poydevorni qurib olsak, Alloh nasib qilib, keyin ustiga g'isht qo'yaveramiz, to arshaloga yetib borguncha deb hazil qilib qo'ydim. Ya'ni bu ma'naviy ma'noda, majoziy ma'noda. Majoziy ma'noda. Toki Allohning huzuriga borguncha tinimsiz o'rganish, tinimsiz o'zlashtirish. Hayot juda ham murakkabligi shundaki, sinov ketidan sinov. O'zi hayotimizning har bir daqiqasi sinov. Nafsimizning hujumi bor, shaytonning hujumi bor. Bilan yuzlashamiz. Na maqtanishga, na kibrlanishga, na g'ururlanishga hech qanday asosimiz yo'q. Çünkü her lahza biz imanımızı yokatıp koyuş, küfürün çengelde kalış, şirki yol koyuştuk, katta hatarlar ağaçta şereken biz. Ben şahsen şuna kadar gördüm hayatımı. Ben yine bir nesne için gerek, insanların kadir yetişini öğrendim. Atrafımı yakaladım. Ve benim etrafımı fakat yakışı insanlar buna kurşal gelmeyi gördüm. O teoriyle aldım, bazılarda narazı bulup, falancı, fistancı, arabında yıkayken, memnunda yıkayken de ayıp kemçeklerini koyup yürürdüm yakınlarımı. Lekin ular men uchun qamoqda bir juda katta bir fazilatlar xazinasiga aylandi. Ularni hammasini yaxshi ko'rib ketdim. Ustozlarimni ham, ota-onam. Xulosalar o'zgardi. Aytmoqchiman, shu ikkita nuqta: umrni qadriga yetish va insonlarni, atrofimdagi insonlarni qadriga yetish. O'ylaymanki, mana shu asosiy meni o'zgargan nuqtalardan biri bo'lsa kerak inshaalloh. Ana siz haqingizda yozganimizda yoki ma'lumot qo'yganimizda Akrom Malik haqida yozganimiz, masalan, ozodlikka chiqdi deganimizda kimlardir o'qib, Akrom Malik o'zi kim deb masalan so'rashadi bizdan. Xuddi shu savol barcha uchun siz o'zingiz qanaqa qilib tanishtirgan bo'larsiz, o'zi Akrom Malik o'zi kim? Endi Akrom Malik o'zi kim deb berilgan savolni zamirida, ular bergan savolni zamirida nechinchi yil tug'ilgan, yoshi nechida, kasb hunari nima, nimaga buni odamlar eslayapti degan ma'lumot turadi. Lekin siz berayotgan Akrom Malik kim degan savolingizda, ya'ni o'zi ma'naviy bir ma'nosi bor. Ularda o'zining moddiy ma'nosi bor. Endi o'sha ular xohlagan javobni aytadigan bo'lsak, Akrom Malik o'sha Toshkent viloyatida tug'ilgan, 1990-yil va bir O'zbekiston vatandoshi va nima desa bo'ladi? Maktabda o'qigan, universitetda bitirgan. Milliy universitetda o'qigan. O'zbekiston Milliy universitetining o'zbek filologiyasi fakultetini bitirgan. Ayni paytda Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili va adabiyoti Toshkent davlat universitetini adabiyotshunoslik yo'nalishi bo'yicha 2-chi bosqich magistranti. Keyin ozgina qalam tebratib turuvchi ijodkor o'laroq tanitish mumkin. Lekin aslida Akrom Malik kim deb aytib, agar umumiy ma'noda yuqoriroq nuqtalardan qaraydigan bo'lsak, Akrom Malik hech kim aslida. Aslında var Allah'a kul bo'lish istayotgan bir o'zini tanishga intilayotgan bir banda xolos. Bundan boshqa hech narsa emas. Endi mana siz o'sha nisbat berilayotganda navoiyshunos, olim degan nisbatlarni ham qo'shib yozdingiz, Navoiyga bo'lgan muhabbatingiz nuqtai nazaridan. Yoshlar orasida o'zi bu kam uchraydigan holat. Navoiyning ijodiga muhabbat qanday boshlangan? Kimlar turki bergan? Sizga hozir bir narsani ko'rsataman shu o'rinda. Hozir bir narsani doğru düşünüyorsunuzdur. Tefekkürü. Tefekkürü canlı bunun sebebi bu. Ben ahir şimdi halette girdim ki Alişir Navoiyga benim muhabbetim kaçan uygun geldiğini bilmeye kaldım. Keyin keçe ben şu hamadan çıkıp geldiğinden keyin arasan tefekkür dediğin jurnalı bırakın bana. Tefekkür dediğin jurnalı bırakın. Gidiyor ya şuradan. 2010 yıl 3. saniyken. Ben 20 yaş bugün ben. 20 yaş bugün şu jurnal çıkan şu jurnalda mana bu joyda meni yozgan bir maktubi e'lon qilingan ekan. Sizniki? Ha, bu maktub adabiyotshunos olim Zuhriddin Isomiddinovga yo'llangan ekan. Zuhriddin aka sarkash savollar degan bir maqola e'lon qilgan ekanlar. 2009-yilning 1-sonida chiqqan ekan bu maqola. Shu maqola keyin shov-shuv bo'lgan. Zuhriddin Isomiddinov meni ustozim desa xato bo'lmaydi. U kishi 2008-yillardan tanishganman. 18 yaşar bolacha edim. O kişi O'zbekiston kitob palatasini direktori edilar, bosh direktor. Lekin u odam shunday katta lavozim egasiga bo'lishlariga qaramasdan, ilmlari juda jiddiy, o'ziga xos fundamental ilmlar bo'lishiga qaramasdan, xuddi siz bizdek o'tirib, menga 2 soat, 3 soatlik vaqt ajratganlar o'shanda. Onlariga borsam, Piskentdan borsam, xonalarini eshigini yopib olib, men bilan gaplashib o'tirardilar. Shu odamni Sarkash savollar degan maqolalari chiqdi. 2009-yil chiqqan ekan.
Keyin shuni o'qidimda, u kishiga mana shu xatni yozdim. Yozib, buni pochta orqali tafakkur jurnaliga jo'natganman. Shunda chiqqan. Mana shunda mana bu yerda endi bu xatdagi fikrlar ko'p bugun sayozligimni ko'rib turibman. Nima lekin mana bu yerda mana bunday yozgan ekan. Mana bunday deb yozgan ekanman. Men Navoiyni haqiqatdan ham jahonning avliyosidan bo'lganmikan deb o'ylayman. Sababi uning hech bir yozgani haq muhabbatdan boshqani tarannum etmaydi va hammasi majoz, kuchli majoz bilan berilgan. Boshqa shoirlarda ham shunday. Ammo Navoiyda boshqacha-da deb yozgan ekanman 2010-21 mart bo'lgan ekan. Mana shu menga o'zim uchun bir hujjat bo'ldiki, demak, mana 20 yoshlik paytimda ham demak Alisher Navoiyga bo'lgan mana o'zgacha mehrim bo'lgan ekan. Va keyin esladim 7-sinfligimda, ya'ni 14 yoshimda Hazrat Navoiy haqida bir g'azallarni sharhlash harakat qilib ko'rgandim. O'sha muhabbat keyin universitetga borgandan keyin yana ham kuchaydi. U yerda ustozlarim Dilnavoz Yusupov va avvalo adabiyotshunos Navoiyshunos ustozim, keyin Aftondir Erkinov, Abdurashid Zohidov, Abdumurod Tilabov, Shuhrat Sirojiddinov kabi ustozlarim menga Alisher Navoiyni olamiga kirib borish yordam berishdi. Olimjon Davlatov ustozim. Va shu tariqa Alisher Navoiy hazratlarini olamiga oshno bo'ldim. Lekin Navoiyni hayot bilan bog'liq holda ko'rishim baribir qamoqdan keyin sodir bo'ldi. Qamoqni ichida sodir bo'ldi. Va men Navoiyni qamoqqacha bo'lgan holatda boshqacha tushunardim, qamoqdan keyin boshqacha tushunadigan bo'ldim. O'rtada Navoiy hazratlari bilan bahsga ham kirishdim. Ya'ni u kishini qandaydir inkor qilishga harakat qilib ko'rdim. Men bu narsani o'zim uchun salbiy hodisa deb hisoblamayman. Chunki inkor aynan qaysi jihatdan? Ya'ni o'ziga yarasha sabablar bor, uni ochiqlashning hojati yo'q, lekin inkor qilishga harakat qilib ko'rdim va bu inkor meni u kishiga yanada yaqinlashishiga sabab bo'ldi xolos. Ya'ni u kishini tushunishga bo'lgan urinishdan kelib chiqqan holat. Ya'ni mana bu jihatlarga, mana masalan deylik Husayn Bayqaroga bo'lgan munosabatlarda men juda katta bir qandaydir maddohlikni ko'rgandek bo'ldim dastlab. Shu joyni odatda o'qimay o'tardim, ko'pincha o'qirdim, lekin sharhlamasdan endi maddohlikka o'xshab ko'rinardi, go'yoki davr talabi. Vaziyat taqozosi deb o'ylardim. Vaziyat taqozosi deb o'ylardim. Vaziyat taqozosi hozir bizda juda ko'p muhim o'rin tutadi. Shunga o'xshab shunaqa deb o'zimni shunaqa bir qusurona qosir qusurlik tushunchamdan kelib chiqib munosabatda bo'lib, endi Navoiy bobo ham davr mafkurasi bilan birgalikda harakat qilganmikanlar deb o'yladim-da. Senzuralar bo'lgan ekanda deb. Yo'q. Oxiri shunday xulosaga keldimki, Husayn Bayqaroga, Boyqaroga, Sulton Husayn va Alisher Navoiy o'rtasida Alloh uchun o'rtada qurilgan bir do'stlik bo'lgan ekan. U yerda sultonga bo'lgan muhabbatdan ko'ra do'stga bo'lgan muhabbat bor ekan. Men shuni o'zim uchun kashf qildim. Bu yerda o'rtada Alloh bo'lgan xolos. Demak, samimiylik bo'lgan orada demoqchisizmi? U samimiylik bu haligi Hazrat Navoiyda bitta gap bordi. Alloh taologa hamd aytarkanlar, "Ya Allohim, seni hamdingni aytishda men o'zimni ojiz desam, bu qanday uyat bo'ladi?" dedilar. Nimaga deb o'qisiz, nabiylar o'zini ojiz deb turganda men ham ularning yoniga borib olib, "Men ham ojizman" desam, bundan ko'ra beodobli bormi dedilar-da. Shunga o'shanga o'xshatib, Hazrat Navoiyda samimiylik bor deish xuddi buni inkorni aytishga o'xshab qoladi. Samimiylikdan boshqa yerda nima bor axir? Samimiyatdan boshqa u kishida nima bor? Ya'ni aytmoqchimanki, shu mana shunaqa jihatlariga, keyin ba'zi bir ilmimiz zaiflik qilib tushunmagan joylari bo'lgan va hammasi Navoiyni tushunmagan joylarimga Navoiyni o'zidan javob topaverdim. Lekin o'sha mana bu hayotning tegirmonidan o'tganimdan keyin bu sodir bo'ldi, ochig'i. O'shandan keyin sodir bo'ldi. Qalbni masalan bizda o'sha deylik Navoiy bobomizdan qadahga o'xshatishadi. Xumga o'xshatishadi. Endi deylik bir qadah idishga o'xshatishadi. Umuman bir idishga o'xshatadigan bo'lsak, u idish ichi to'la. May bilan to'la deydi, suv bilan, nima bilan to'la bo'ladi, nima bo'lgan taqdirda. Endi inson hayotda bir larziga kelgan paytda o'sha idishi tubidagi narsa yuzaga chiqadi. Ichida tubida nima borligini odam o'zining qalbida nima borligini odam o'zi hech qachon bilmaydi. To boshiga bir musibat tushib, shuning uchun katta gapirmaslik kerakda, men bunga turib beraman, unaqa zo'rman demaslik kerak ekan. Shunda qalbining ichidagi zaifligi, besabrligi yuzaga chiqadi. Masalan, aytiladiku, nomahramlardan ko'zlaring tiyib yur, qaramaylar deydi to'g'rimi? Bitta hukm aytaman, islomiy hukm. Nimaga desa, u qalbining tubida yotgan shahvatni va hirsni yuzaga chiqarib qo'yar ekan. O'sha chiqmagani ma'qul ekan-da.
Ko'rganingizda qalbi tubida yashirinayotgan yomon narsalar bor albatta. Hamma o'sha narsa yuzaga chiqib qolar ekan. Nomahram yuziga qaragan paytda. O'sha narsadan saqlash uchun qaramaylar deylar ekan-da. Endi shunga o'xshab mana bu hayotda bir sinovga duch kelganingizda qalbingiz tegidagi hamma narsa yuzaga chiqadi. Asliyat. Asliyat yuzaga chiqadi. Ana shunda siz o'zingizni tanit. Akrom Malik, ahvoling shu ekan-ku-san. Ahvolingni qara. Buni hech kim ko'rmaydi. Buni hech kim ko'rmaydi. To'rtta devor ichida kim ko'radi buni? Qalbingizning ko'kragi ichidagi narsani kim ko'radi? Ana shundan keyin Allohning oldida qanchalik behayo ekanligingizni his qilasiz. O Rabbim, men senga iymon keltirdim deyman, lekin qanchalik behayoligimni ko'r. Deysizda, keyin anamdan keyin siz tuproq bo'lasiz. Men ahvolim shu, qanday qilib senga taslimiyat keltirmasligim mumkin deysiz. Va Hazrat Navoiyda ana shuni ifodasini ko'rasiz. Endi oddiy odam har doim ham shuni his qiladimi? Qachondir unda ham bo'ladimi yoki o'tib ketishi ham mumkinmi shuni bilmasdan? Shunday haqiqatlar borki, deganlar ustozim Uzoq Jo'raqulov. Bu haqiqatlarni 8 milliard odamdan biror kishi anglamasligi mumkin deganlar. Va o'sha 8 milliard nechi insonning ichida birgina inson angladigan haqiqatlar bo'lishi mumkin deganlar. Ustozim. Va bu gaplar to'g'ri ekan, chunki bir insonning aql etgan narsasi boshqalarni ketmasligi tabiiy. Buni Hazrat Navoiy aytganlar, Alloh taolo odamlarni umuman yer yuzidagi jami yaratiqlarni muayyan tabaqalarga yaratgan. Bu tabaqa deganda hali ijtimoiy tabaqalanish, boy kambag'al ajratish emas, ma'naviy ma'nodagi darajalanish deyiladi. Kimdir Allohga yaqin bo'lgan do'st, kimdir olim, kimdir ulamo, kimdir gado, kimdir pastkash, la'im va hokazo. Shundan kelib chiqib aytsak bo'ladiki, bu tushunchalarga ba'zilar yetib bormasligi mumkin, ba'zilar yetib borishi mumkin. Yana nima Navoiy haqida gapirganda yana savol bermoqchi edimki, Navoiyni hamma bilishi, hamma sevib o'qishi shartmi? Yo'q. Men o'ylamasdan yo'q dedim, chunki bu masalani men ko'p o'ylaganman. Lekin men Navoiyni hamma o'qib bilish shart emas, chunki u Hazrat Navoiydagi yukni hamma ko'tara olish qiyin. Mana buni u kishining o'zlari ham yaxshi anglab yetganlar. Shuning uchun yozyaptilar lisan tayyor oxirida. Qush tilin bilgan so'zimni fahmaylagay, fahmaylashdan vali vahmaylagay dedi. Qush tilini bilgan odam meni gapimni tushunadi. Lekin tushungandan keyin qo'rqib ketadi dedi. Yana aytadilarki, mana shu so'zim dedilar. Sharhini qilishga dedi. Buni so'zimni tushungan, meni so'zimni tushungan odam sharhini qilmasin dedi. Sharhlayman deb tili orqali boshiga balo orttirib olmasin degan joylari ham bordi. Buni men bildiraman desa, u zot sharif o'zlari ko'tarayotgan masalani mohiyatini tushunganlar va bu mohiyatni tushungan odam saqol bo'lishini tushunadi. Ya'ni shuni oshkor qilmasligini bilgani holda. Bu qalbdagi narsa dedilar. Chunki men masalan men ham Navoiy haqida gapirar ekanman, aytilishi mumkin bo'lgan chegaragacha ayta olaman. To'g'ri. Undan yo'q ayta olmayman. Men shundan kelib chiqadigan bo'lsak, hamma ham tushuna olmaydi. Kimdir tushunib, hattoki noto'g'ri adashib xulosani keltirib qolishi mumkin. Lekin men xohlardimki, mana shu millatimizning yo'lboshchilari bo'lgan, millatimiz yulduzlari bo'lgan ma'naviyat ahli, ya'ni jurnalistlar, shoirlar, yozuvchilar, siyosiy arboblarimiz, yurtboshlarimiz, yurtimizni boshqa turgan insonlar, kerak bo'lsa vazirlar, uzarolar deydi-ku, ularni hech bo'lmasa shular Alisher Navoiydan o'zlariga kerakli bo'lgan qatra bo'lishi kerak. Ozgina bo'lsa ham bahramand bo'lishlar deb xohlardim. Chunki bu narsa yaxshi tomonga o'zgarishga inshaalloh sabab bo'lib qolishi mumkin. Jamiyatni xos qalbdan bilish kerak. Endi mana navoiyshunoslik ham katta ilm. Siz aynan qaysi yo'nalish bo'yicha endi ilmni davom ettirmoqchisiz? Navoiyshunoslik endi Alisher Navoiy bobomiz haqiqatan tarixchi sifatida, adabiyotchi sifatida, tilchi, tilshunos sifatida, faylasuf sifatida, sufiy sifatida, siyosatchi sifatida o'rganishadi. Men shu ustozim Olimjon Davlatov yo'l yo'riqlari, ko'rsatmalari bilan O'zbekiston fundamental kutubxonasidagi va Alisher Navoiy nomidagi kutubxonadagi 107 dona ilmiy doktorlik va kandidatlik ishlari bilan tanishib chiqqanman. Hammasini o'qib chiqqanman va har biriga sharh yozib chiqqanman. Shunda haqiqatan siz aytgandek, o'sha navoiyshunoslikni bir necha hozir aytganimdek sohalarga bo'lishini ko'rdim. Men bu sohalardan ko'ra Alisher Navoiy hazratlarini boricha qabul qilishni va u kishining qalblaridagi narsani, o'sha yozuvda aks etgan qalblaridagi narsani o'rganib, bir inson, oddiy inson sifatida o'zimga singdirib xohlayman. Suhbat jarayonida men aytishim mumkin, mana bu jihatlar, lekin umumiy o'zim Navoiy hazratlaridagi bor narsani o'zimga boricha singdirishni tadqiq qilishi tomonlar. Endi bu chiqarayotgan paytimizda vaziyatga kelib chiqdi. Masalan, Vaqfiy asarida
olabilir miyiz? Navoiyning ijtimoiy siyosiy faoliyati. Infoq ehson qilganlari, masalan, nima qurdirganlar, nima qilganlar. Endi buni yozish mumkin. Majolisimda faoliyatda esa adabiyotshunoslik savandoshlarini muhokama. Shu men bir oddiy inson o'laroq o'zimni o'zimga bir deylik yo'l chiroq sifatida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ergashgan bir ummat o'laroq Navoiyni men tasavvur qilaman va o'sha kishiga payg'ambarimizga qanday ergashishni, sahobalarga qanday ergashishni o'z hayotiy namunalari bilan ko'rsatib bergan bir inson sifatida taniyman va o'sha jihatdan u kishini yaxshi ko'raman. Mana o'sha o'tgan o'sha 4 yilda siz jim o'tirmadingiz, ya'ni qaysi ma'nodagi bekor o'tirmadingiz, ijod qildingiz. Mana o'sha jangchi xalqqa yoki boshqa rasolingiz ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi, o'zingizning alohida kanallaringizda tarqadi. Endi bular hozircha faqat ijtimoiy tarmoqlarda. Buni qanaqa qilib kitob shakliga keltirib saqlab qo'yish shu rejalar boshlandimi shularga? Alloh nasibsa buni harakatni qilamiz inshaalloh. O'sha yana niyat qilgan bir ba'zi bir ishlarimiz bor, lekin yozamiz, xudo xolisa kitob qilish niyatlarimiz bor hammasini. Bu mana shu asarlar o'sha 4 yil davomida tug'ildimi yoki yozgan zahotingiz o'sha kanalda manbada e'lon qilib bordingiz? 4 yil davomida tug'ildi desak to'g'ri bo'ladi. 4 yil davomida yozilgan. To'g'ri bo'ladi. Ya'ni fikri birinchi tug'ilgan dedingiz-ku? G'oyasi. G'oyasi keyin paydo bo'lgan, keyin sekin tushirilgan, o'sha do'stlarimizga yetkazilgan, o'z deylik o'sha Akrom Malik qaydlari degan kanalni meni yaqin do'stlarim ishga tushirishgan. Men ularga shu fursatdan foydalanib samimiy minnatdorligimni bildiraman. Chunki ular agar shu ma'naviy qo'llab-quvvatlar bo'lmaganda ham balki ozgina bo'shliq bo'lib qolardi. Men o'sha ma'naviy qo'llab-quvvatlarni hamisha his qilib turdim. Mana tashqaridagi do'stlar kim bo'lishi haqida nazar, u xorijda yashaydimi, O'zbekistonning ichida bo'ladimi, g'oyibona bo'ladimi? G'oyibona ularning hammalarini qalban his qilib turdim. Bu samimiy narsa. Va ularni samimiy mehrlarini his qilib turdim. Bu narsa meni ham xijolatga soladi, ham baxtiyorlik bag'ish etadi. Xijolatga solishki biz kim bo'libmiz? Bunaqa narsalarga arzigan. Baxtiyorlikki Allohning bir marhamati ekan degan ma'noda. Har bir inson agar unga Alloh taolaning bir alohida qobiliyat ato qilgan bo'lsa, u xoh san'atchi bo'lsin, xoh yozuvchi bo'lsin, xoh din ulamosi bo'lsin, xoh siyosatchi bo'lsin, yoki dehqon bo'lsin, yoki kosib bo'lsin, farqi yo'q. Umuman inson manfaati uchun, o'zini hayoti uchun harakat qiladigan, ongli mas'uliyatni anglaydigan bir inson bo'lsa, har bir mana shunday inson, yurtdoshlarim, vatandoshlarim, millatdoshlarim meni anglab yetishini xohlardimki, biz mana shu ikki daryo oralig'idagi xalq uchun xizmat qilish uchun tug'ilganmiz. Bizning vazifamiz mana shu xalqqa xizmat qilishdan iborat. Bu meni haqiqiy yuragimdan oxirgi mana xulosam. Masalan men olim bo'lsam ham, kim bo'lsam ham shu o'zbek xalqi, turkiy xalq ichida men bormi bersam, mana shu qaroqoz o'zbeklarni qalbi istirobga to'lga to'la bo'lgan millatimni qalbiga bir nur yetkaza olsam va kerak bo'lsa shu yo'lda umrimni sarflab, jonimni fido qilsam, mana shu men uchun baxt bo'ladi. Qaysi yo'ldaki o'sha haqni tanitish, Allohni tanitish yo'lida, Alloh yo'lida kamarbasta bo'lish yo'lida shunga biz shuni vazifasidamiz. Biz na ingilizga kerakmiz, na arabga kerakmiz, na boshqa xorijga kerakmiz. Biz faqat shu millat, faqat millatga kerakmiz. Men shu xulosaga keldim va barcha tengdoshlarimga ham, ukalarimga ham, akalarimga ham, hammalarga aytgan bo'lardim, shu narsani his qilishlarini va hech qachon unutmasligini xohlardim. Samimiy va chin dildan sidqidan. Rahmat fikrlar uchun, salomat bo'ling, ishlaringizga ravoch.